Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 23-darsni 3-qismini boshlaymiz. Demak, guvohi bo'lib turganinglardek, darslarimiz borgan sari murakkablashib boryapti. Tushunish ham qiyinroq, tushuntirish ham qiyinroq albatta. Lekin qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz tushuntirishga. Demak, birinchi grammatik qoidamiz adjective noun, ya'ni biz sizlar bilan adjective degani sifat degani, noun degani ot degani, ot so'z turkumi sifat so'z turkumini bir-biriga bog'layapti. Qo'shimchalari. Demak, agar ot so'z turkumidan oldin sifat so'z turkumi otni aniqlab kelsa, ushbu holatda fe'llarga, sifatlarga n yoki in qo'shimchalari qo'shiladi. Ya'ni o'zbekchada misol keltiramiz. Masalan, chiroyli qiz. Demak, chiroyli qiz. Chiroyli sifat, qiz esa ot. Yoki qimmat telefon. Qimmat sifat, telefon esa ot. Demak, tushunarli. Otni ifodalovchi sifatlar bilan qo'llaymiz ushbu qo'shimchani. Demak, n qachon, in qachon qo'llaymiz. Demak, agar sifatimizni o'zagi undosh harf, unli harf bilan tugasa, n qo'shimchasi qo'shiladi, n oddiygina n qo'shimchasi qo'shiladi. Agar sifatimizni o'zagi patchim, ya'ni undosh harf bilan tugasa, in qo'shimchasi qo'shiladi. Demak, tushunarli. Ushbu qo'shimchamiz otlardan oldingi kelgan sifatlar uchun ishlatiladi. Demak, boshladik. Yoginin pokchaphan korimnida. Demak, bu yer tirband ko'cha. Ya'ni qanday ko'cha? Tirband ko'cha. Demak, ushbu sifatimiz ushbu otni ifodalab kelyapti. Ana shu paytda foydalaniladi. Demak, pokchap hada fe'limizni oxirgi harfi unli bilan tugaganligi uchun oddiygina n qo'shimchasini qo'yyapmiz. Demak, bu yer tirband ko'cha. Imnida bu gapning oxiridagi darak gap qo'shimchasi, ot kesimli gaplar uchun qo'llaniladigan qo'shimcha. Keyingi gapimiz igosin cho'un yagimnida. Demak, bu cho'tta fe'li bor edi. Cho'tta fe'lining oxirgi harfi h, ya'ni undosh harf bilan tugaganligi uchun in qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, yaxshi dori. Imnida bu qo'shimchamiz, gap oxiridagi qo'shimchamiz. Demak, bu yaxshi dori. Tushunarli aziz o'quvchilar. Nuni appin saramin suyongjange moqqayo. Demak, ko'zi og'rigan yoki kasal inson suzish havzasiga bora olmaydi. Ya'ni basseynga bora olmaydi. Chunki ko'zi kasal demoqchi. Demak, appida fe'limizga, sifatimizga oxiriga unli harf bo'lgani uchun in qo'shimcha, n qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, nuni appin saramin suyongjange moqqayo. Arimdaun magil tissimnida. Demak, arimdabda sifatimiz oxiri p bo'lgani uchun oxirgi harfimiz bu noto'g'ri fe'l hisoblanadi. Agar oxiri noto'g'ri fe'llarimiz p bilan tugaydigan turdagi noto'g'ri fe'llarimizga ushbu holatni qo'shayotgan paytda un qo'shimchasi bilan p tushib qoladi va un qo'shimchasi qo'shiladi. Ya'ni arimdaun magil tissimnida. Demak, go'zal, chiroyli musiqani eshityapman yoki tinglayapman degani. Chilgovin iryoyirimnida. Demak, chilgobda ham xuddi shu arimdabda fe'liga o'xshab noto'g'ri fe'l, noto'g'ri sifat. Shuning uchun bu yerdagi p harfi tushib qolib, bu ham un tovushiga, un qo'shimchasiga o'zgaryapti. Ya'ni chilgovin iryoyirimnida. Yoqimli yakshanba. Ya'ni bugun yoqimli yakshanba bo'lyapti demoqchi. Demak, tushunarli ushbu sifatimiz ham cheminnin yonghuaril pogo shipoyo. Demak, itta fe'limizga har doim itta, opta bilan tugaydigan fe'llar uchun har doim, lekin bu yerda bu mustasno holat. Agar patchim bilan tugasa ham in qo'shimchasi emas, nin qo'shimchasi qo'shiladi. Bu mustasno holat. Shuning uchun itta fe'l bu fe'lda, bu sifat emas. Shuning uchun fe'l bo'lganligi uchun oxiriga nin qo'shimchasi qo'shilyapti. Chemi innin yongvaril pogo shipoyo yoki chemi omnin yongvaril pogo shipoyo. yoki qiziqarli kinoni ko'rishni xohlayman yoki
qiziqarsiz kinoni ko'rishni xohlayman. Qiziqarli yoki qiziqarsiz. Chemi ittada cheminnin, chemi opta fe'lida chemi omnin yong'orilib pogo'sh qo'yo deyiladi. Demak, ushbu qoidani tushundinglar degan umiddamiz. Keyingi grammatikamizda ottoke oshosimnika. Ottoke qanday degani oda fe'liga noto'g'ri hurmat ma'nosidagi qo'shimcha oshidani o'tgan zamondagi oshosimnika hurmat qilgan paytda keldingiz. Qanday keldingiz? So'zma-so'z tarjima qilsak, qanday keldingiz degan ma'noni beradi. Lekin umumiy gapning ma'nosi nima sababdan keldingiz degan. Ottoki bu yerda qanday emas, nima sababdan, sababini so'ragan paytda ishlatilyapti. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Ottoki oshosimnika nima sababdan keldingiz? Kangiye kolloso vassimnida. Demak, kangiye kollida degan fe'limiz bor edi. Demak, shamollashga chalinmoq, ya'ni shamollamoq degan fe'l bor. Demak, shamollab qolganim uchun keldim. Demak, bu doktordagi gap bo'lyapti. Doktorning oldiga borgan paytda doktor so'raydi. Ottoke oshosimnika kangiye kolloso vassimnida. Ya'ni shamollab qolganligim uchun keldim. Ottoke oshosimnika nima sababdan keldingiz? Pak 선생님을 만나고 싶어서 왔어요. Ustoz Pakni uchratishni xohlab, ya'ni ustoz Pak bilan uchrashishni xohlab keldim. Xohlaganim uchun keldim. Demak, sababini tushuntiryapti. Bunda ham sababini tushuntiryapti. Buni sababini so'rayapti. Qadrli o'quvchilar, ushbu ottoke oshosimnika gapimiz ham tushunarli degan umiddamiz. Keyingi grammatikamiz kangiye kollida. Demak, bu aytib o'tdik, kamgiye kollida yoziladi, lekin kamgi so'zimiz koreyslarning o'zlari ko'proq kangi deb yorishadi. Bodring degandagi nge tovushini qo'yishadi. Kangiye kollida, ya'ni shamollashga chalinmoq, ya'ni shamollamoq fe'li. Kangiye kollosoyo. Demak, shamollab qoldim. Shamollashga chalindim. Kollida fe'li bu ham i bilan tugaganligi uchun oxirida yot fe'li i harfimiz yo harfiga o'zgaradi o'tgan zamonda qo'llagan paytimizda. Kollissoyo emas, kollossoyo bo'ladi. Kangiye kollossoyo. Demak, nimaga shamollashga chalindim. Kangiye kolloso Pyongwonga 갔soyo. Demak, shamollab qolganligim uchun sababini ko'rsatyapti. Kasalxonaga bordim. Shamollab qolganim uchun kasalxonaga bordim. Cholsuga kangiye kolloso kichimil hayo. Demak, cholsu shamollab qolganligi uchun sababi kichim degani yo'talishidir. Yo'talmoq, kichimil hayo yo'talishni qilmoq, ya'ni yo'talmoq degani. Kichimning o'zi esa yo'talish. Demak, cholsu shamollab qolganligi uchun yo'talyapti. Demak, ushbu kangiye kollida fe'limiz ham tushunarli. Keyingi birikmamiz yol yoki yori itta. Yol degani tana harorati, ya'ni isitma. O'zbek tilida, ko'chani tilida, og'zaki nutqda ko'proq isitma deyshadi. Isitmasi bor degani. Isitmasi bor, yori itta. Oje puto yori isoyo. Demak, kechadan beri isitmam bor. Ya'ni haroratim oshyapti degani. Kichimin, hajiman, yorin opsoyo. Demak, kichim degani yo'talishni qilyapman. Ya'ni yo'talyapman. Chiman, lekin yo'talyapman, lekin yorin opsoyo. Yo'l degani isitma edi. Isitmam yo'q, ya'ni haroratim yo'q. Yo'talyapman, lekin isitmam yo'q. Yori ma'nayo. Demak, itta fe'liga o'rniga manta, ya'ni ma'nayo deb aytilyapti. Ya'ni harorati ko'p, ya'ni harorati yuqori yoki isitmasi yuqori degan ma'noni beryapti. Ushbu gapda yori isoyo desa ham bo'ladi. Yori ma'nayo desa, demak, isitmasi haddan tashqari yuqori degan ma'noni beryapti. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizni tushundinglar degan umiddaman. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa yoki tushunmagan joylar bo'lsa, kommentda qoldirishinglar mumkin. Javob berishga harakat qilamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.